asalatu vassalomu ala rasulilloh maqtovlar hamdu va sanolar alloh subhana va taologa bo'lsin saloti salomlar payg'ambarlar afzali so'nggisi muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi tala va va azizlar xonadonda jam bo'lishligimiz bu qadar go'zal ziyofat uzra o'ltirib rohatlanishligimiz katta bir ne'mat boisidan ekan alloh subhana va taolo xonadon egasi bo'lmish akamizlarni ulug' bir yosh bilan ya'ni shu qadar yoshga yetishlik bilan siylabdi alloh taolo bu yog'ida ham uzoq ibodatli namunali hayotni nasib aylasin siz bilan biz ayni payt bir oz iymonlashgimiz keldi bois sabab ana shu oltmish yoshni qarshi olishlik bo'lgani uchun payg'ambar alayhissalom haqlarida ummatlarimiz sog'inamiz tushimizda ko'rsak deymiz shafoatlarga erishsak deymiz degan davolarimiz bor shu davoda biroz rostgo'ymizmi yoki yo'q shunga bir amal qilaylik payg'ambar alayhissalom bu oltmish yosh haqida aytgan hadis shariflari juda yam ko'p biz hozir huzuringizga ikkitasini keltirmoqchimiz Uh, ne ajabki mana biz uh, mana shu joyda ko'pimiz uh, buxoroga yoki uh, shu uh, vohalarga ulug' bobolarimizni ziyoratlariga ko'p otlanamiz shu ikkita hadis sharifni ham bizni bobolarimiz rivoyat qilishgan ekan birini imom buxoriy imom termiziy rohim rivoyat qilishgan ekan shu hadis sharifni demak uh, uh, o'rtaga tashlasak shu uh, o'rinda uh, bir gap Ha, biz ming marta ziyorat qilsak ham ammo bitta o'shalar rivoyat qilgan hadisga amal qilmasak bu ziyoratimizdan foyda yo'q ya'ni foyda yo'q degani e, rostmas ekan yani. chunki agar ularni ehtirom qilinganida ular qilgan mehnatni qadrlagan bo'lardik deb aytishligimiz mumkin payg'ambar alayhi sallotu vassalomni uh, hadis shariflariga keladigan bo'lsak u zot alayhissalom meni ummatimni yoshi oltmish bilan yetmishni orasida bo'ladi degan yani. bundan oshadiganlar de ozroqdir dedilar e'tibor qarating o'sha yoshga yetilibdi chegara aksar o'rinda katta ehtimol bilan yetmish degani bo'ladi yani. shu o'n yil ibodat qilib qolish kerak endi undan ozi ham bo'ladi ammo lekin undan ko'pi ham bo'ladi xususan shu oltmish bilan yetmishni orasi o'sha e, payg'ambar alayhissalomni ifodalari bilan shuni hech qachon esdan chiqarmaslik kerak gapirayotgan men bu joyda o'tirgan katta kichik erkak ayol farqi yo'q hammamiz bilishligimiz kerak bu islomni ma'nosi shu shariatni ko'rsatmasi mana shu siz va men va boshqalar qilgan ibodatdan alloh taologa hech qanday foyda yo'q foyda o'zimizgadir alloh taolo e, butun olamlardan behojat ekanligini aytadi ya'ni siz bilan meni o'zimiz uchun qiladigan sajdamiz yoki qiladigan qurbonligimiz beradigan zakotimizdan allohga foyda yo'q alloh ozgina qiladigan sajda yoki ibodat yoki sadoqat ehsonlarimizdan emas butun olamlarga ehtiyoji tushmaydi alloh taoloni mutlaqo ehtiyoji hech narsaga tushmaydi mana bu harakatlar o'zimizga bo'ladigan foyda xolosdir xuddi shunday hozirgi gapni aytayotganligimiz gapirmaganimizda bizni yaxshi ko'rgan bo'lishingiz mumkin gapirganimizdan keyin balkim yomon ko'rasiz bu iymonga qarab bo'laveradi bu o'rinda ham allohni roziligi uchun aytib qo'yganmiz xolos payg'ambar alayhialot vassalom oltmish bilan yetmishni orasi meni ummatimni aksarini umri shunda tugaydi deganlar hech qachon bundan e, demak e, ayro bo'la olmaymiz ya'ni qilib kelgan taqiq ishlarimizni tashlash va ibodatga e, yotishligimiz bizga o'xshagan toyilishligi mumkin bo'lgan yoshlarga nasihat va namuna bilan e, turishlik endi asosiy eng katta vazifaga aylanishligi kerak shu o'rinda nima uchun gapirdik avval aytuvdilar biroz yodimizdan chiqqan ekan va ma'lum bo'ldiki demak shu oltmish yoshlik yubiley ulug' bir yoshga yetganlik sababidan yozilgan shukrona dasturxon ekan tongla qiyomatda shu bir mahmadona imom bor ediyu bilimlidey turardi o'shanda ham bir gapni aytmagan edi degan narsa bo'lishligi aniq man buni qiyomatga borib kelib oxiratni ko'rgana emasmana lekin alloh taolo qur'oni karimda bayon etgan ha bu boshqa odamlar emas ayol erini yelkasiga osiladi namoz o'qi deb astaydil turmagansiz er kishi edingiz şey xo'jayinimidingiz nima uchun namoz o'qit olmagansiz deb er kishiga şey tashlanadi qur'ondagi ma'nolar shunga tortadi bola chaqasidan qochadi bolam ustingni tuzat mana işte bu ishni yaxshilab qilsang bo'lmaydimi derdingizu ey ota meni ibodatga chorlamasdingiz robbim meni ibodat qilmaganimga shu otam aybdor deydi bu haligi dunyodagi ozgina hurmat e'tibor degan narsa oxiratda o'tmaydi o'z Öz o'zidan birdaniga demak birov hayotda ko'ramizku men shu bolani boshini suluvdim boshqa qiluvdim shu menga sapchib turganiga men chidolmay ketyapman deymizmi deymiz bo'ladi hayotda shunaqasi oxiratdagisi hayron shu meni dadajon deb bo'ynimga osiladiyu shu sizdek xo'jayinni menga olloh bergan edi men baxtliman sizga turmushga chiqqanimdan sizni xonadoningizga dunyoda yashaganimdan bola chaqali bo'lganimdan baxtiyor edim derdi menga doimo ko'chadan kelsam ertami kechmi issiq choy taomim usti yopilgan turardi shu darajadagi de, meni ehtirom qiladigan ayolim shunaqa bo'lib qoldimi deydi va albatta shunaqa bo'lib qoladi shuning uchun e, biz ham o'zi gunohimiz hammamizniki yetarli uni ustiga demak mana shu majlis bundan ogoh bo'luvdingiz meni payg'ambarim derdingiz gohida juda artistlikka o'xshab yig deb ma'ruza qilardingiz shu oltmish yoshga aloqador meni hadislarimdan aytolmadingizmi degan doshnomlaridan qo'rqib man hozir buni aytib qo'yyapman mamnuniyat bilan xabar toping mana shu aytaylik ovoz kuchaytirgichni o'zim olib keltirdim shu gaplarni aytib qo'yaylikde shuni mana shu hadislarni izlanish o'rganish natijasida bir islomdagi tolibi ilmni shayxga bergan savolini o'qidik u payg'ambar alayhisalotu vassalom hadis shariflarida meni ummatimni aksarining yoshi oltmish bilan yetmishi orasida bo'ladi yetmishdan oshadiganlari kam bo'ladi degan ekanlar biz bilamizki jinlar ham ya'ni biz ajina deb aytamiz shu jin ajinalar ham payg'ambar alayhissalomni ummatlari deyiladi ular ko'proq yashaydi degan xabarlar bor nima deysiz shunga desa jinlar ham vafot etib ketadi aksariyatini hayoti mana shunday ammo lekin haqiqatda ular ham payg'ambar alayhissalomga ummat bo'ladi ammo bittasiga Ta alloh taolo uzoqqacha muhlat bergan o'lmay şey, turadi o'sha jinni nomini shayton deyiladi deydi u alloh taolodan sajda qilmasdan huzuridan roziligidan quvilgan haydalganidan keyin alloh taologa o'zi kofir bo'la turib alloh taologa yana robbim deb murojaat qiladi ey robbim deydi olloh adashtirsa shunaqa ekan olloh toyiltirsa shunaqa ekan o'zi inkor etib kofir bo'lyapti va kibrlik orqasidan va alloh taoloni robbim deyapti ey robbim qayta tiriladigan kun ya'ni qiyomat kunigacha menga muhlat bergin dedi va ta alloh taolo unga muhlat berdi shu iltijosini orqasida nima bor edi jahannamdagi safini kengaytirishlikka bo'lgan muhlat edi dunyo sinov dunyosi ekan alloh taolo bunga izn bergan shuning uchun nihoyatda ha, e'tiborli bo'lish payg'ambar alayhi alayhissallotu vassalom boshqa bir hadisi sharifda bu hadis sharifni imom termiziy r rivoyat qilganlar olloh qaysi bir bandani oltmish yoshga kirgizib qo'yadigan bo'lsa qaysi bir bandani oltmish yoshga kirgizib qo'yadigan bo'lsa endi uni uzunini qabul qilmaydi deganlar ya'na aytamizda de, ha o'rtoqlarimiz endi uylanyapti endi shunaqa paytda deymiz deymiz bitta ikkitasi endi bolali bo'ldi deymiz bitta yarimtasi to'y qildi aqiqa qildi deymiz bitta yarimtasi mana qizini ham uzatdi falon o'rtog'imiz deydi hatto nevarali bo'ldi deyiladi endi oltmish yosh har qanday kech uylanganni ham oilasida endi bir nevarasi borda endi hayot tajribasiga ega bo'lgan bo'ladi deydi mana buni chakka deyiladi sha yerda sochni oqib oralab qolgan vaqtni o'zi kattalik deyiladida de. payg'ambar alayhissalotu vassalomni butun makka ahli yaxshi ko'rgan ya'ni boshqa joyliklar demayamiz aynan makka ahli deyapmiz nimaga payg'ambar alayhissalom makkadan deyarli chiqmaganlarda endi to'g'ri bani satda emizilganlar xolos mushriklardan bittasi bizni zamonamizni tili shevasi şey, bilan aytganda erkagi bo'lganda mushrik bo'lsa ham yani. <laughs> kofir bo'lsa ham yani. payg'ambar alayhissalot vassalomni u edi bu edi sehirgarmikin e, deb turgan vaqtda de, o'zlarini ichidan shunday ko'tarilib aytadiki ey deydi de, muhammadni hammalaring rostgo'y derdilanku hammalaring odobli derdilarku hammalaring omonatga qo'yishliklaring mumkin bo'lgan eng qimmatbaho narsalaringni muhammadda tursin u xiyonat qilmaydi deb o'shanga berardilaringku endi qachon katta bo'lib chakkasiga oq oralaganda ya'ni chakkadagi sochlariga oq oralaganda endi sizlarga yomon bo'lib qoldimi deydi ya'ni o'sha vaqtda payg'ambar alayhissalom qirq yosh bo'lganlar ya'ni mana bu butlarga ibodat qilmanglar yagona allohga ibodat qilinglar ustiga pasha o'tirib ketsa tozalolmaydigan narsaga ibodat qilasizlarmi yagona allohga ibodat qilinglar u hammani hojatini ravo qiladi hech narsaga hojati tushmaydi degan da'vatni aytgandan keyin endi yomon ko'radigan bo'lib qoldilaring deydi qirq yoshi shunaqa deydi u odam ha endi biz oltmish yosh haqida gap gapiryapmiz hayoti dunyoda ha, bandani iltijosi davomli bo'lishligi kerak e, biz kattalarimizga umuman e, bu yerda o'tirganlarga hafsala qilib yurak yutib shartta bu gapni gapirar ekanmiz e, yana men majburman e, bu da'vatlar avvalo meni o'zimga oilamga yaqinlarimga tuzalishligimiz kerak ibodatda asidir bo'lishligimiz kerak Alloh adashtirmasligi kerak biz hali 60 ga kirmadik Ilyoson o'zingni tuzat iymonda e'tiqodda tavbada alloh taolodan hidoyat uzra yashashlikda bardavom bo'l Allohdan so'ra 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 degan davo da'vat chaqiriq nafsiy tarbiya bizga kerak degani emas azizlar faqat sizga kerak demoqchia emasmiz mana allohning nazdida ham payg'ambar alayhissalomning nazdida ham bu yerda o'tirgan siz kabi otaxonlarning yoki katta duogo'ylarning nazida ham o'ylaymizki biz yomon odam emasmiz hozir aynan shu gapimiz bilan chunki bir tomonini unutib faqat sizlar o'nglaringlar bu sizlar degan gapni ham bilmayapmiz hammalaringiz gumonimizcha alloh taolo aytadi qudsiy e, hadisda men bandamni gumonidaman deydi ya'ni banda birovga gumonni <gümanını> yaxshi qo'yishligi kerak man o'ylaymanki shu hadisga ko'ra buni imom buxoriy rivoyat qilganlar alloh taolo aytadiki men bandamni gumonidaman bizni gumonimizcha hammangiz shu joyda o'tirgan bizni ovozimizni eshitayotgan hamma ibodatda va allohning nazdida ham ibodatda bo'lishligimizni alloh nasib etsin hammamiz da'vatga hammamiz alloh taoloni marhamatiga payg'ambar alayhissalomni shafoatlariga ehtiyojmiz faqat sizlar sizlar bizni endi jannatni nafd qilganmiz payg'ambar alayhissalom bizni suyanglar shafoatlari aniq degan da'voda emasmiz o'sha şey, shafoatga erishaylik allohni rahmatiga erishaylik degan ma'noda bir shifokor tabib bo'lsa yoki shu aytaylik e, zamonaviy bir shifokor bo'ladigan bo'lsa kechasi o'n bir o'n ikkida eshigini taqillatib borib bolamga bir yomon hol bo'ldi deb borsaku bizga o'sha vaqtda yordam qo'lini cho'zmasa demak bu odamni endi demak atrofdagilarni salomatligi ofiyati xotirjamligi kerak emas ekanda endi ya'ni bu kasbiga nomunosib ekan deb bebaralla aytamiz agar hozir biz ham indamay chiqib ketsak mana shu davoyimizga nomunosib bo'lardik shuning uchun bu gaplar bilan qarshingizdamiz alloh taolo ulug' yosh bilan bugun siylanayotgan akamizlarni va o'rtoq yarim safdoshlarini ya'ni siz azizlarni alloh taolo yana shuncha umrlar bilan siylasin uzoq umr bersin salomatlik ofiyat bersin ibodat saflarida bizlarga uzoq yillik namuna bo'lib boshimizda duogoy bo'lib ha to'g'ri aytyaptida nimaga unaqa deysizlar mehrobga chiqib xizmat qilyapti hammamizni saodatimiz sizlarni ham o'tganlaringizni bizni ham o'tganimizni tiriklarimizni ham shifo talablarini ham musofir yurganlarni ham hamma hammasiga buyurtma beriladimi yo'qmi doim duo qilib yurishibdi deb qo'llab quvvatlab boshimizda otamiz o'rnida otadek tursalaring degan ma'noda sizlarni ehtirom qilib aytyapmiz azizlar alloh taolo hammamizni yaxshiliklarda jam aylasin o'zi adashtirib qo'ymasin azizlar ha Uh, Ma, nasr surasi bor uh, uh, biz izajab deb aytamiz eh, shu uh, nasr surasini tafsirida bir gap ketadi shaytonir rojim ketadialloh subhana va taolo marhamat qilib aytadiki ollohni ko'magi va makka fathi makkaning isloh etilishligi bo'lganida siz insonlarni allohning dini islomga jamoa jamoa bo'lib kirayotganini ko'rasiz degan alloh taolo ala. payg'ambar alayhisalotu vassalomga shuni uh, xabarni shu xabarni berib ko'ngillarini tog'day ko'targan hali bu islom diniga bo'ladigan da'vatlar bo'lyapti hali odamlar bitta ikkita bo'lib emas jamoa jamoa to'da to'da bo'lib kiradilar degan tafsirning bayonida aytadilarki islomdan to'da to'da bo'lib chiqib ketganlar ham bo'lgan demoqchimizki hozir men musulmonman siz musulmonsiz bizni eshitayotgan boshqa bir musulmon boshqalar ham musulmon ammo lekin hammamiz ham bir mahallar oyatda bayon etilganidek musulmon bo'lib keyin islom doirasidan chiqib ketganlardek ehtimolimiz bor shuning uchun doim alloh taologa yalinib yolvorib adashtirmagin iymon bilan yashatgin robbim iymon bilan o'lg'izgin iymon bilan bizlarni tavof ettir vafot ettirgin deb doim iltijoda qilaylik deb sizlarni eng yaxshi ko'rgan farzandlaringiz qatorida bu gaplarni aytyapmiz o'ylaymizki bu gaplar faqat yaxshilikka bo'ladi bizlar bundan nasihat olaveramiz ha musulmonni ishi shu ulamolarimizdan birlari kitoblarida keltiradilar gapirayotgan odamga gapirayotgan bolaga gapirayotgan shaxsga qaramanglar gapirilayotgan gapga qaranglar deyiladi aytaylik bizni E, yurishimiz turishimiz e, yuzimiz kimgadir yoqmaydigan bo'lsa gapimiz yoqsinda endi o'zimiz bo'lmasa ham buni bu bola aytdi bu, qo'ydida u undan ulug'lari aytgan bu kim bo'pdi <laughs> deganimizda ham ammokein hikmatdan qochmasligimiz kerak ma'rifat ayni to'g'ri aytilgan gaplar hadis deyilganiga haqiqatda payg'ambarimizni hadislari haqiqatda dunyoda yashab o'tgan odamlar bo'lgan juda ko'p odamlar biz buni bilamiz ammo iymon bilan o'ta olmagani ham bo'lgan o'shalardan bo'pib qolmang o'shalardan bo'pi qolman deb gapiryapmiz alloh hammamizni e, yutuqlarimizni ko'p qilsin xursandchiliklarimizni bisyor etsin doimo boru yo'g'imizda butun musulmonlar haqida shaxs ma'nosida bir birimizni tilga olmasakda musulmon o'tganlarni olloh rahmat qilgin musulmon holida yashaydiganlarni musulmonchilikka mos xos turmush tarzi bilan siylagin parvardigori olam shu yoshlarga yetkazibsan endi masjidingdan sajdagohingdan qo'nim topishligimni menga nasib etgin deb yashashligimiz kerak mana hammani xavotiri bor bizni gapirtirgan narsa ham o'sha edi payg'ambar alayhissalom imom buxoriydan rivoyat qilingan hadis sharifda yetti toifa inson bor deydilar o'sha yetti şey, toifa insonni alloh taolo -ta qiyomat kunida hech qanaqa soya bo'lmagan o'rinda o'zining arshining soyasi bilan soyalantiradi dedilar o'sha şey, toifani hammasini aytolmaymiz katta hadis shundan bittasi j bir kimsaki qalbi masjidga bog'liq bo'lsa masjidda ibodat qiladi uyga boradi keyingi namoz haqida o'ylaydi masjidini holati haqida o'ylaydi masjiddagi ibodatdagi odamlar ikki safidek uch saf bo'lib qoldik deydi jamoatda yoshlar ham ko'payib qoldi falonchini bolalari ham ibodatda bo'lib qoldi dedalari sal dahriyroq edi kabi masjiddagi yaxshiliklar haqida o'ylab masjid muhabbati bilan yashaydigan inson alloh taoloning arshi soyasida bo'lar ekan o'sha soyaga ishoning siz ham biz ham katta olimlar ham sahobalar ham ehtiyojmand azizlar uni ostiga kirishlikka imkon bor ekan shu masjidni yaxshi ko'rish kerak ekan unga borishlik unda ibodat qilishlikka hafsala va harakat qilishligimiz kerak ekan yana o'sha gap sizlarni uiku ibadalloh biz shu xutbadan foydalanamiz jumada sizlarni allohga ibodat qilishlikka chorlayman avvalo o'zimni chorlayman degan ma'no bilan so'zimizni yakunlaymiz